assalomu alaykum joriy yilning uchinchi to'rtinchi noyabr kunlari samarqand shahrida ikkinchi o'zbekiston iqtisodiy forumi bo'lib o'tadi ushbu forumga bank moliya iqtisod sohasi vakillari xalqaro ekspertlar taklif etiladi va ular bir qator masalalarni ya'ni o'zbekistonning hozirgi iqtisodiy islohotlarini muhokama qilishadi va aynan ushbu forum bo'yicha suhbatlashish maqsadida biz bugun tbc o'zbekiston boshqaruv raisi o'rinbosari hikoya dadaboyevga yuzlanamiz assalomu alaykum xush kelibsiz hikoyat opa keling avval birinchi forumni <laughs> eslaylik o'tgan yilning yigirma to'qqizinchi o'ttizinchi sentyabr kunlari toshkent shahrida bo'lib o'tgan forum juda ham samarali bo'ldi deb aytishimiz mumkin keling o'shanda bildirilgan fikrlar unda ko'tarilgan masalalar o'tgan davr mobaynida ya'ni o'tgan bir yil davomida qanchalik bizning iqtisodiyotimizga foydasi tegdi va undagi o'sha imzolangan shartnomalarning hozirdagi holati qanday o'tgan yili toshkent shahrida birinchi iqtisodiy forum xalqaro moliya va biznes hamjamiyatida mamlakatimizning imkoniyatlarini namoyish qilish va shu bilan birgalikda iqtisodiyot sohasida barcha xalqaro ekspertlar va o'zimizning mahalliy ekspertlar bilan fikr mulohazalar almashinuv platformasi bo'lib xizmat qildi shu bilan birgalikda bu a, forum iqtisodiyotimizning erkinlashtirilishi makroiqtisodiyot barkamolligi va shu bilan birgalikda xususiy sektorni rivojlantirish maqsadida tizimli islohotlar va ularning kelajak rejalari ularni keng jamiyatga yetkazib berish va shu bilan birgalikda xalqaro ekspertlar bilan fikr va g'oyalar almashinuv anjumani bo'lib ham xizmat qildi shu bilan birgalikda bu forum davomida bir qancha boshqa dolzarb masalalar ham ko'tarildi masalan iqlim o'zgarishi bo'yicha bir qator takliflar ya'ni yashil iqtisodiyotni rivojlantirish ham taklif bo'lib kiritildi xalqaro moliya korporatsiyasi masalan o'zbekiston sanoat qurilish bankiga o'zining arzon resurslarini ajratib berdi va shu yo'nalishda hozir bu bankda ham yashil iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha proyektlar olib boryapti shu bilan birgalikda bu yil o'zimizning moliya vazirligi bilan fransiya taraqqiyot agentligi birgalikda bitim tuzishdi va bu bitim ham mana shu yo'nalishni yurtimizda rivojlantirishga yo'naltirildi 看 bu forumda ellikdan ortiq bitimlar imzolandi shu bilan birgalikda masalan tbc o'zbekiston ikkita yirik xalqaro sarmoyador bu yevropa tiklanish va taraqqiyot banki va xalqaro moliya korporatsiyasi bilan bitim imzolashdi va bu sarmoya yurtimizda bank xizmatlarini raqamlashtirish yo'lini rivojlantirishga hozirgi kunda yordam berib kelmoqda shu bilan bir qatorda yana boshqa masalalar masalan inson kapitalini rivojlantirish bo'yicha ham masalalarga to'xtab o'tildi bu bo'yicha hozirgi kunda o'zbekiston markaziy banki va bank moliya akademiyasi bir qator o'quvlar va seminarlar butun bank mutaxassislariga tashkil qilib kelishdi va bu o'quv seminarlarga xorijiy mutaxassislar ham taklif qilingan shuningdek davlat ulushi bor banklarni xususiylashtirish bo'yicha ham masalalar ko'tarildi o'sha forumda hozirgi kunda o'sha banklarda hozir transformatsiya ishlari olib borilyapti va o'sha banklarni xususiylashtirishga tayyorlab borilyapti albatta birinchi forum bilan ikkinchi forum orasida mana qariyb bir yil vaqt o'tdi va bir qator o'zgarishlar amalga oshirildi buni tan olishimiz kerak buni nafaqat biz balki xalqaro ekspertlar ham bir necha bora qayd etib o'tishdi keling endi ikkinchi forumga o'tsak uchinchi to'rtinchi noyabr kunlari samarqand shahrida bo'lib o'tadi endi navbatdagisi ham o'zbekiston iqtisodiyoti uchun muhim bo'lgan tadbir kimlar ishtirok etadi kimlar taklif etilyapti va qanday mavzularda muhokamalar tashkil etiladi albatta bu forum birinchi forumning ijobiy natijalariga asoslangan holda mana shu forum rejalashtirildi va bu forumning nomi inson manfaatlarini iqtisodiy islohotlarning bosh mazmuniga aylantirish deb nomlandi bu forumning asosiy maqsadi yurtimizning ijtimoiy va iqtisodiy islohotlarning ijro etilishining jarayonlarini yangi bosqichga ko'tarish va shu bilan birgalikda ekspertlar bilan fikr mulohazalar almashinishni yanada kengaytirish va birinchi forumning natijalarini qatnashuvchilarga havola qilish maqsad qilib qo'yilgan bu ə, forum albatta Uh, bir qancha uh, uh, bu forumga bir qancha chet eldan xalqaro moliya institutlari nodavlat no, notijorat korxonalari rahbarlari va xususiy sektor shu bilan birgalikda xalqaro ekspertlar va hukumat vakillari taklif qilingan bu forum davomida keyingi besh yillik strategiya asosida bir qancha iqtisodiyotga taalluqli dolzarb masalalar panellar ravishda yoki bloklar ravishda olib borilishi rejalashtirilyapti bu asosan makro iqtisodiyot barqarorligi xususiy va ijtimoiy sektor davlat xususiy sherikligi va bozor erkinligi kabi yirik iqtisodiy masalalar muhokamasi bloklarda rejalashtirilgan albatta bu asosiy masalalar bilan birgalikda va ularning ichki muammolari hozirgi kunda dolzarb islohotlar va ularning kelajak rejalari bilan birgalikda hozirgi kunda dolzarb bo'lgan global tendensiya bir xil ay ayrim mamlakatlarda inflyatsiyaning ko'tarilishi va oziq ovqat tanqisligi shu bilan birgalikda iqlim o'zgarishi va logistika muammolarini bizning regionga ta'sirini yumshatish masalalari bo'yicha fikr almashuvlar bo'lib bo o'tadi bu uh, forumning o'tgan uh, yilgi forumdan farqi far yana yangilik qilib kiritilganligi uh, asosiy sessiyalarga si parallel ravishda parallel events degan tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilyapti bu tadbirlar xalqaro uh, tashkilotlarning tashkilotlar hamkorligida olib boriladi bu uh, birlashgan millatlar tashkiloti xalqaro uh, moliya korporatsiyasi uh, osiyo taraqqiyot banki yetakchi gruziya banki tbc banki va woden company investitsion bank hamkorligida olib boriladi Uh, shulardan biri masalan uh, tbc banki bilan wooden company uh, hamkorligida uzbekistan investor day degan tadbir ham olib boriladi bu tadbir davomida mamlakatimizda yirik kompaniyalarning vakillari va aqsh buyuk britaniya va boshqa davlatlardan kelgan sarmoyadorlar bilan birma bir uchrashuvlar tashkil qilinadi va bu uchrashuvlar davomida ikkala ke taraf o'zlarining imkoniyatlarini namoyish qilishadi bir birlariga va o'zlarining tizimlari bo'yicha fikr almashinuvlar ham olib borishadi albatta bu tadbirlarning hammasi ijobiy natijaga olib keladi degan niyatdamiz bevosita siz bank sektori vakili sifatida nimalarni kutyapsiz ushbu forumdan ushbu forumdan albatta mana shu birinchi forumda rejalashtirilgan tamoyillarning natijalarini namoyish qilish kutilyapti shu bilan birgalikda yana hozirgi kunda bo'lgan dolzarb masalalarni ko'tarish umuman global tendensiya boyagi aytib o'tgandek bir nechta muammolarni hozirgi kunda bizning regionga ta'sirini yumshatish bo'yicha rejalar tuziladi va shu bilan birgalikda albatta iqtisodiy dolzarb masalalarning natijasi ya'ni o'sha yirik banklarni davlat ulushi bo'lganda banklarni transformatsiyasi qanday olib borilyapti va ularni xususiylashtirishga tayyormi hozirgi kunda yo'qmi mana shularning ham javob muhokama qilinishi kutilyapti va ushbu tadbirda woldn'nt company investitsion banki mana shu o'zbekiston investor day degan parallel tadbirni olib borishga hamkorlik olib borishadi bu bankning jamoasi yuqori malakali mutaxassislardan tashkil topgan ular oxirgi yillarda tompson royters va institutional investor so'rovlarida yuqori o'rinlarni egallab kelishmoqda yurtimizda yirik korxonalarning vakillari va xalqaro investorlar bilan birga birma bir uchrashuvlarni tashkil qilgan holda ikkala tarafga bir birlarinig imkoniyatlarini namoyish qilish va bir birlari bilan fikr almashinuv platformasini yaratib berishadi va ular o'zlarining ham maslahatlarini berib borishadi hikoyat opa albatta ikkinchi forumdan ham kutilayotgan natijalar juda katta chunki ushbu qamrov auditoriyasi va unga taklif etilayotgan mutaxassislar ham shu eng malakali eng yetuk shujahonning eng yetakchi shu kompaniyalar vakillari investorlar hisoblanadi sizga mazmunli suhbat va bergan ma'lumotlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va eslatib o'tamiz bugun biz bilan suhbatda tvc o'zbekiston boshqaruv raisi o'rinbosari hikoyat dadaboyeva bo'ldilar salomat bo'ling biz esa siz bilan xayrlashamiz navbatdagi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'ling רחמת